Assalomu alaykum, sizlar bilan Esanaliyev Sarvarbek, siz Sarvarbek kanalidasiz. Toshkentda yo'l patrul xizmati xodimlari bodo kamerasi bilan ishlashni boshladi. Toshkentda ichki ishlar boshqarmasi 50 nafar xodimi bodo kameralar vositasida faoliyat boshladi, deb xabar bermoqda Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati. Ularning 32 nafari yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari va 18 nafari patrul post xizmati xodimlaridir. Bodo kameralar 19 sentyabrdan test tariqasida ishga tushirilgan. Keyinchalik Toshkent shahar ichki ishlar organlarida barcha bo'linmalari ular qatorida qo'lga olingan, hibsga olingan va ayblangan shaxslarning, shuningdek ma'muriy qamoq qo'llanilgan shaxslarning konvoylash va etablash bilan shug'ullanuvchi xodimlarini faoliyatida ham bodo kameralaridan foydalanish yo'lga qo'yiladi. Shu tarzda keyingi yilning boshiga qadar xizmat davomida bodo kameralarini ishlatish, ma'lumotlarni mobil uzatish, qayta ishlash, saqlash va tahlil qilish jarayonini xizmat olib borish davomida nazorat qilish bo'yicha amaliy ko'nikma hosil bo'ladi. O'zbekistonda yo'l patrul xizmati xodimlarining bodo kameralari bilan faoliyat yuritishi 2020 yilning 1 yanvaridan boshlanadi. Bodo kameralar haqida nimalarni bilish zarur? Bodo kamera moslamasi audio va video kontentni yozish va markazlashmagan tarzda saqlash, keyinchalik ko'rib chiqish, favqulodda vaziyatlarda markazlashgan dispetcherlik xizmatiga xavotir signalini yetkazish, real vaqt rejimida mobil guruhlarning joylashuvlari va faoliyatlarini masofadan turib monitoring qilish imkoniyatini beruvchi moslama. Qiziqarlisi, bodo kamera moslamasi infraqizil yoritish qurilmasi bilan jihozlangan bo'lib, bu qurilma tungi vaqtda ham 10 metrlik masofani yoritib videoga olib berish imkoniyatini beradi. Xodimlarda kontentni yozish jarayoniga aralashish, uni tahrir qilish va o'chirish imkoniyati yo'q. Kamera xodim uni qabul qilish vaqtidan boshlab qaytarib topshirguncha videoga olib boradi. Moslama korpusi ochilmasligi uchun maxsus himoya bilan qoplangan. Shuningdek, moslama yordamida radio aloqaga chiqish imkoniyati bo'lib, bu imkoniyat xodimlarni ratsiyadan xalos qiladi. Yozuvlar natijasi maxsus serverda bir oy davomida saqlanadi. Bodo kameralarini ishlatish uchun zarur bo'lgan axborot tizimida monitoring markazini tashkillashtirish ham ko'zda tutilgan. Aynan o'sha yerda bodo kameralar tomonidan qayd etilgan ma'lumotlar saqlanadi va ko'rib chiqiladi. Moslamaning xotira kartasida serverga ma'lumotlarni ko'chirish maxsus dasturda ta'minot tomonidan Wi-Fi ma'lumotlar simsiz tarmoq yordamida doimiy dislokatsiya joyiga yetib kelgach amalga oshiriladi. Markaz operatori moslamaga masofadan turib bog'lanish va nazorat qilish imkoniyatini beradi. Monitoring markazidagi maxsus elektron kartada har bir xodimning ayni vaqtda joylashgan manzili hamda ushbu manzilning patrul yo'nalishiga muvofiqligi etadi. Bundan tashqari shu yerda favqulodda vaziyatlar holatlarda harakatlar koordinatsiyasi amalga oshiriladi. Monitoring markaziga avtomatik tarzda audio, video ma'lumotlar yopiq aloqa kanallari orqali yetkazib turiladi. Sizlar bilan Esanaliyev Sarvarbek bo'ldi. Foydali rolik qildim deb o'ylayman. Barchalaringizni ko'rishguncha deb qolaman. Hammaga paka.